Balvallar, vatuvazlar, tamaşabirler, muhlisler, Kaç, kilurasızlar. kaç, Bir kaç, malal mene. kaç, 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 Toy, kaç, tüye, tane, olaman degen balvallar, atıge şengani, uzige şengani, bir malal kilurasız. Kupkar maydanı manaş tuyhanaga yakın yerde çapıla. Az kogan nasipsi teşkilatigen tekelerini hem utanma. Mana, kuşkar serkeler. 3, 6, 9, 10 da serkesi var ekan. 10 da. Balonlarımız da. Kilobrasser. Bana hammasi katta katta serkeler. He, yakta. Bana. Tuyde gelar uşa maşhur. Qora qashqir, lochin otlarni egasi. Narzda polomboni to'yi bo'lyapti. Nasib bo'lsa mana takalari 3 oy oldin qanchaga olingan? 3 million olingan. 3 milliondan 3,5 million. 3 million 3,5 million olingan. Ikkalasi ham 3 oy bo'ldi olinganiga to'y egalari tomonidan juda qattiq boquvda arpani yotdi nasib bo'lsa ko'pkarimizga chiroyli bo'ladi degan umiddamiz nasib bo'lsa abitdan keyin tayyorlanadi takalar 3ta bo'ladi yana bitta keladi taka taka 3ta kilurasizlar Mana o'sha Bahrom polvonning lochin oti. Mana to'y kelinlar kelyapti, mana qo'chqor sarkalar hali endi kelishni boshladi. Bittalar bittalar sarka. Toy, tuya, tona, sarka kelishni boshlayapti. Polvonlar hammasini tayyor qilamiz. 2022 yil 17 noyabr kuni ertalab uyda nahorgi osh, keyin mana shu to'yxonaga yaqinroq yerda katta ko'pkari chopiladi. Keluringizlar. Ko'pkari soat 11 da qahvaga tayyorlanadi, 12 da katta ko'pkarimiz boshlanadi.